115 milyon. 124, 128. 128. Uch xil paysa chiqadi, Unix'larimiz. Uch xil paysa chiqadi. Uchinchisi ish bitadimi? 2000-3000. 2000-3000 bilan ish bitadimi? Tushunarli. Next uchun 18 oy oyiga to'lasa bo'ladi. Nech bilan tushadi endi u aka? Buni aka, misol uchun 2015-16 yil Sparklar bo'lsa, ustidan qancha bersa bo'ladi? Uchinchi yili necha? 2000 yil qani haltin beringchi. Nexus mexanika chiqmay qo'ygan o'sha mumkinmi? Alishib qolishi mumkin. Alishib qolishi mumkin, tushunarli. 87 million 320 ming deysiz-a? Narxi 87 million 320 ming. Qana bo'lyapti aka? Yamanlar 78 million 283 ming so'm. 78 million 283 ming so'm. Ravon brand 2021 bu 1 evrosidan aka. 1 evro abagrev sizning haligidan. Ochinchaga shu mashinani bitta obunachilarimizga ko'rsatib. Assalomu alaykum do'stlar, sizlarga sifat uzatmoqchi edim. Do'stlar, bugun Farg'onada do'stlar, 3D avtosalonga kelganman. Do'stlar, men yerda kelasiz. Next 3 avtomobilimiz mexanikasidan do'stlar, tayyor. 3D asoslab chiqib kelsa bo'ladi. 2015-dan yuqori bo'lgan mashinalarimizga barter asosida ustidan pul berib, olib chiqib kelsa bo'ladi. 21 tayyor, dajib bo'lib tarjimada. Video davomida ko'rsatganman. 18 oylik hozir Trailblazerga aksiya ketyapti. Avto kredit beryapti, foizsiz. 18 oyga avtosalon o'zi beryapti. Tayyor foizsiz 50% to'lov bilan olib chiqib kelsa bo'ladi avtomashinalar. Videoni ko'ringlar, kanalga bo'lsa obuna bo'lib, like bosing. Bo'ldi, tushunarli aka. Kechki soat 7:00 akasingiz yozdim, yetkazib beramiz, telefoningizga qarab turasiz. Sov-savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlan, protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampunlarimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqilib ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urug'lik jihatdan aka, shamollashib bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lmayotgan akalarimizga mana tribulslarimiz bor aka, hamda erkak va ayol maza qilib dam olish imkoniyatiga bo'lsa, mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlardan zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, avtosalonimizdan videomizni boshladik. Bu Farg'onadagi aytib o'tganimdek, Farg'ona shahar xalqaro yo'l shahardagi shahar oblgaydan o'tganda metan zapravka oldida, ko'pchilik biladi, arman zapravkasi oldida joylashgan 3D avtosalonida biz do'stlar. Bu Equinox'imiz yili necha aka? 21 svetda chiroyli yonar ekan. 21 yurgan yurmagan va 00. Zavoddan chiqqan. Nechta bu narxi? 414 million. 414 million. Og'iz bir chekasidan chiqib ketyapti. Bo'laveradi. Buni endi nima asosda kredit qilib olsa bo'ladimi? Nechta berib kredit qilsa bo'ladi? Faqat trading bo'yicha beriladi hozir. Faqat trading bo'yicha. Kreditga bo'lmaydi buni. Hech qanday bir kapital bankdan ham bo'lmaydimi bularda? Yo'q. Faqat naqd pulga. Naqd pulga yo trading asosida. Misol uchun 2015 yil Nexus 2 bo'lsa ham bo'laveradimi? Nexus 2 bo'lsa. Gentra bo'lsa bo'laveradi. Gentra buni bunga shunaqa bo'ladi. Qolganlariga Nexus 2 ham aytaveradi. Aytaveradi. Bo'laveradi. Bu narxi 400 qancha dedingiz? 414 million. 414 million. Tushunarli. Equinox benzin rasot qancha? 10-12-da. 10-12-da. Obkatkadan keyin pasayadi. Ha. Yaxshi 910 internet kontrolligidan. Sparkimiz yili necha? Sparkimiz yili 20. 2020 yurgani qancha? 78. 78 ming. Ochinchi buni? Kimi 20 78 ming injektor metani bor ekan. Balonlarda 14lik qo'yganmi, 15lik qo'yib qo'ydimi? Assalomu alaykum musofirda yurgan aziz yurtdoshlar. Sizlarga Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekistonning barcha viloyatlariga ishonchli yuk tashish xizmatini taklif qilamiz. Agar jo'natmoqchi bo'lgan yukingiz 50 kilodan ko'p bo'lsa, yashab turgan manzilingizdan olib, O'zbekistondagi uyingizga kafolati bilan dostavka qilib beramiz. Xizmatlarimiz litsenziyalangan. Jo'natmoqchi bo'lgan yukingiz Moskvadagi yoki Sankt-Peterburgdagi skladimizga yetib kelgandan keyin, uni taroziga tortib, upakovka qilib, barcha kerakli hujjatlarni va garantiya talonini qo'lingizga beramiz. Batafsil ma'lumot olish uchun ekranda ko'rib turgan nomerlarga telefon qilib, bilib olishingiz mumkin. 15 ga kelib, katta qo'y 14 ekan. Xo'p, topgan ishim bilan aylantirib ko'rib turing, kraskasi qanaqa buni? Kraskasi. Toza. 79 ming yurgan. Kalti yo'q, xo'p. Injektor metani bor, 79 ming yurgan, 2020. Narx qancha buni? 7700. 7700 kami bor. Kelishamiz. Bu aka naqd pulga ish bitadimi, bu ham tradinggami? Trading bo'yicha. Trading bo'yicha pulga ish bitmaydi. Pulga ish qanaqa ish bitmaydi.
Tushunarli. Bu barter bo'ladi xolos. Nechinchi yil mashinalarga barter bo'ladi mana shu Sparklar? 2015 dan yuqorisi. 2015 dan yuqorisiga barter bo'laveradi. Tushunarli. Nexiki ham bo'laveradi. Matisni 2015 lar ham ketaveradi. Farqi yo'q. Ustidan pul bera olamiz. Misol uchun 2015 Nexiki ustidan qancha beramiz? 2015 Nexiki holatiga qaraladi-da mashinani. Inkrasiyasi toza yaxshi bo'lsa 1-2000 bilan ish bitadimi? 2000-3000. 2000-3000 bilan ish bitadi, tushunarli. Nexiki uchimiz yili necha? 2000 yil. 2000 yil. Halting berinchi. Nexiki mexanika chiqmay qo'ygani bu aka. Mana shuni sizga aytgan. Xo'p, zavodskoy to'tta qattiq baloni, kalpagi, diskasi. Ha? Biz chiqaryapmiz. Biz chiqaryapmiz. Ya, hazirsiz. Ular tradingga kelgan. Trading bo'yicha. Trading bo'yicha barter bo'ladi. 2021 o'sha 87 millionligidan-da, to'g'rimi? Ha. 87 millionligidan. Buni bir ish qana bir xususiyati yo'q-a boshqacha. O'sha qobiliyatlari, o'sha yurishi. Rasxodi o'sha. 6 ta rasxod qiladi, 6 ta esa, to'g'rimi? 6 ta rasxod qiladi. 2021 mana do'stlar, zavoddan chiqqan mashina mexanikasidan 2021. Bunga aka qana mashinaga barter bo'ladi bu endi bular. 2015 dan yuqori mashina olib kelsa almashtirib olasizlar. Mexanikaga qiziqqanlarga endi bu. Mana do'stlar, zavodsiz holatda turibdi. O'sha yangi mashina yurmagan. 2021 bir kasiga ko'rsatib qo'yish odamlar ishonch bo'lishi. Mana aziz do'stlar, 2021 bir kasini ko'rinib turibdimi? 2021 bir ka mexanika X3. Xo'p, narxi qancha buni? 87 million 320 000 so'm. Tushunarli. 87 million 320 000. Bular endi aka. Xo'p, mayli deylik, Meksika ham bo'lmadi deylik. Gentralargacha barter ham bo'laveradimi? Gentralarga ham barter bo'ladi. Pul arzonroq tushadi, misol uchun. Shunday boshma-boshga alishib olish ham mumkinmi? Alishib olish mumkin, tushunarli. 87 million 320 000 dedi. Narxi 87 million 320 000 Malaysian Swift Nexus 3. Trailblazer mana do'stlar. Hozir avtosalon bunga 18 oyga variantga beryapti foizsiz. 50% to'lov qilganlarga 18 oyga variantga beryapti buni. Ochdingizmi buni? 2021. 20 mi? 21 aka. 21 ha, bular yangi. Yangi mashina. Xo'p do'stlar, donasi pulim ko'payib ketsa olib menaman, hammamizga nasib qilsin mana shunaqasida. Elektropaket, koja, salon, bar zavodskoy avtomat korobka. Buni luki yo'q, 7 o'rindiqlik, lekin 12 ta aerobak bilan jihozlangan. Mana shunga chiqib ko'ray endi, hammalarni nomlayman, bitta chiqib ko'raman endi. Mana chiqdi, bo'laverasizlar. Aerobak, kruiz kontroli bor. Xo'p, bu hali oldida ketadigan mashinadan ham ancha himoyasi bor. Avtomat korobka, sidya abagrev bor bularda. Yana anaqasi ham bor, bunda tiptroniga ham bor, mexanika qilib minsa bo'laveradi buni. Tayyor. Eka koja buyurlari. Bunda 360 gradus kamera ham bor, ya oldi orqa xolosmi? Oldi orqa. Tushunarli. Xo'p, bak upravleniyasi, levi, pravi. Eka koja buyurlari, akvaprin. Xo'p. Buni endi benzin rasxod qanaqa aka? 12. 12 benzin rasxod. 3.7 motori? 3.7. 3.7 motor abiyoman. Tushunarli. Endi bo'lsa zavodskoy zadnik kamerasi, sensorli datchiklari. Bu hali ham 18 oylik kredit ketyapti bunga aka. Qachongacha bo'ladi endi? Xullas, narxi qancha o'zini buni? 398 million berish. 398 millionga olinsa, nechta berib turib 18 oyga bo'lib olsa bo'ladi? 50 millionni to'lasa, 50 millionni 50 million bilan ish bitadi. 50% 50% 200 million to'lasa, olib kelsa bo'laveradi. Olib ketib minaveradi. Shtorgalari, balon kirish damkratlari mana. Mana. Xo'p. 200 million to'lagan odam olib chiqib ketib bemalol minaveradi. Dollarga hisoblaganda qancha bo'layapti? Bir 15 ming, 17 ming dollarmi, 18 ming? 17 ming dollar bilan olib chiqib ketib 18 oy oyiga to'lasa bo'ladi. Nech bilan tushadi endi u aka? Primerni 6 million 150 mingdan tushadi oy-moyiga. Mana do'stlar, 18 oyga variantga 200 million pul bilan chiqib ketib 18 oy to'lab boraveramiz. Xo'p, Volkswagen Caddy.
Volkswagen kedi bu nesinci ile bu? 2020. Bu narx qanchaydi? Bu 213 yarim. 213 yarim million so'm. Bularda do'stlar bir narsaga e'tibor beringlar. Eng qiziq bo'lgan joyi zadniga bunday qilib urilar ekan. Men bunday qilib uryotaveribman, nimaga bu zadniga tushmaysan, buni bosib turib zadniga urilar ekan. Mashina men bilmayapman, qarang-a. Mashina bilmayapman. Xo'p, 7 o'rindiqlik aerobaklar bilan jihozlangan elektrosvetchil rullari, ABS sistemasi bor buni. Bularga aka hozir kreditga chiqarasizlarmi yoki chiqarmaysizlarmi? Bank orqali. Bank orqali, Capital Bank orqali ish bitaveradi. 100 million puli bor odam kelsa, men bu Capital Bank orqali ish bitib qolaveradi. Yo 80 million bilan ham ish bitadimi? Yo 100 million. 100 million bilan ish bitadi. Bank qilib to'layversa bo'laveradi. Tushunarli. 212 millionlik ya bu aka? 212 millionlik 1.5 tonna ko'taradi yuk. 7 o'rindiqlik 1.5 tonna ko'taradi. Bu koreyski zborkasi aka? Nemeski. Nemeski zborkam bular. 212 million narxi. Capital Bank orqali 100 million pul bilan ish bitqisa bo'ladi. Buni ham imkoniyati bor ekan, zarh variant qilsa bo'lar ekan-da, to'g'rimi? Bu Volkswagen Caddy mi bunisi ham? Ikkisi bir xil 212 millionligi. 212 million so'm. 100 million pul bilan chiqaveradi. Damasimizchi aka? Bu 77 million 790. 77 million 790 000 so'm. Bali anaqaligidan-da, to'g'rimi? Kombisi, yarmi yuk, yarmi yuk, yarmi passajerski, xullas ham kiraqsiz bo'laveradi, ham yuk tashsiz. Ham yuk tashsiz bo'laveradi. Xo'p. Bu 77 million bo'lsa, naqd pul bersa olib chiqsa bo'laveradimi buni? Naqd pulga olib chiqsa bo'laveradi. 77 million qancha dedingiz? 790 000. 77 million 790 000 so'm. Tushunarli. Hozirgi kunda aka Damas'lar narxi qanday bo'lyapti aka? 78 milyon 283 bin so. 78 milyon 283 bin so. Bakın otelik. Açmaya koyuyorum bagajını. Ötken sefer körüstükemiz. Abunatçılar size komentarda yazı varışmasın. Hop. Hake. Damas'ta kök renkleri kaç oluyor narx? 78 milyon 500 bin kımmatlı. 78 milyon. 858 bin. 858 bin so. 500 bin kımmatlı köklü köke. Bunu bir gaz bazı uzda bu mede. Hiç kanak anakası yok. Prosta narx xolos. Rangida farqi bor xolos. Hech qanday boshqa qobiliyati yo'q. Tushunarli. Xo'p aka, Damas labolarimiz qanchada chiqyapti? Labo 6 oy muddatda keladi. 6 oy muddatda keladi. A, Damas vanimizchi? 1.5 oy. 1.5 oyda keladi. Damas vanimiz narxi qancha, labo narxi qancha? 75 million 928 000. Nima? Van Damas 79 million 198 000. Labo. Labo. Xo'p, Damas necha kunda kelyapti? Damas 1.5 oyda kelyapti. 1.5 oyda kelyapti. Bir oydan o'sha 1.5 oyga chiqib qoldimi? Tushunarli. Noyabrda oxiriga beryapti shartnoma muddatini. Ha, noyabrda oxiriga beryapti. Cobalt 2021. Ravon-a bu aka? Ravon brand. 2021 bu 1 evrosidan-a aka? 1 evro abagrepsiz dinaligidan. Ochinchaga shu mashinani bitta obunachilarimizga ko'rsatib qo'yib 14-li o'zining zavodskoy diska baloni yurmagan, zavoddan chiqqan, ravon chiqqan mashina. 2021 nima qildingiz? Xo'p, 2021 mana do'stlar, 2000 kuz buni ko'rsataman, kuzupidagini ham. 2021 mexanika 1 yevro sizga abagrefligidan, aerobak, ABS sistema, gidravlikalik, o'sha mexanika prosta afshukasida farqi bor. Orqasi mesorobka xolos oldi. Mana ikkita podyomligi bor, to'rtta bas. Shuning ustida farqi bor, lekin bak upravleniyalari ham o'sha standartni. Xo'p. Bagajni bosib yuboring aka. Mana. Ha. Ikki marta bosasiz. Mana dachi Ravon to'r qilib yozib qo'yishdi, avtomatga o'xshatib. Mana. Zavodskalarigacha yangi turibdi ekan. Shot spravka kitoblarigacha turibdi Ravon. Aka Ravon bilan bilasizmi, Chevrolet'da ancha farqi bor. Expert Kiskadan varianti ham motorida ham ancha farqi bor-da buni. Kuchliroq bo'ladi Chevrolet'dan ko'ra. Xo'p, buni narxi qanchada aka? 97 million 83 000 so'm. 97 million 83 000 so'm. 100 million 178 000, ya'ni Ravon. 100 million, ha, 100 million 178 000 so'm. 2021 mana berkas. Mexanika 2021 Cobalt do'stlar. Tayyor 3D asosida buni almashtirib olib ketsak bo'laveradi. Hozir 15-16 Spark'imiz, Nexia'imiz, mashinamiz bo'lsa, ustidan pul berib olib chiqib ketsa bo'laveradi. Tayyor.
Bulardan keyin yana bormi yosh xolosmi oxirgisimi? Kesa beraveradi. Kesa beraveradi. 1.5 motor gidravlik abi zavodsko akkumulyator konditsioner. O'sha standartni holatda prosta asha afishkasida farqi bor xolos. Ushunisini almashtirib olsa, ikkinchi paysda o'sha ikkinchi paysda mashina bo'ladi. Bo'ldi-ki, yopib yuboring. Xo'p. Bunaki misol uchun 2015-16 yil Sparklar bo'lsa, ustidan qancha bersa bo'ladi? 3000-4000 bo'lib ketadi-da. 3000-4000 bo'lib ketadi. 100 million 178 million narxi. Shu pulni hisoblab turib, hisoblanadi, to'g'rimi? So'mda to'lanadi sizlarga. So'mda. Tushunarli. O'sha endi hisobga olayotgan odam o'sha 100 millionni hisobini olib turib, o'zining mashinasini qanchaga hisoblasa, o'shunga qarab almashtirsa bo'laveradi. Bo'laveradi. 3D asosda buni almashtirib kelsa bo'ladi. Tayyor Cobalt. Endi X3 mexanikani ko'rdik. Keyin 18 oylik Trailblazerni ham ko'rdik. Xo'p, Spark yili necha buni aka? 2019 yil yurgani qancha? 28 000. Kaliti yo'q. 28 ming yurgan avtomat mexanik ekan. Bu 3D asosda olib qolgansizlar buni. 3D bo'yicha olib qolingan. Mana shu mashinani ustidan qana mashina Cobalt'ga almashtirishdimi buni aka? Cobalt'ga almashtirishdi. Bardo nimasi turdi-yu, GCV'si ozib ketdi-yu. O'shunga almashtirishdi. Buni ustidan qancha pul berishdi? Xo'p, buni ustidan 4000 pul berishdi. 4000 pul berishdi. 2000 nechinchi yildiz buni? Bu 20. 2020 ustidan 4000 pul berdi. Mexanikani ustidan. Xullas mashina o'ziga 10 mingga tushibdi Cobalt-da. 10 ming dollarga Cobalt tushibdi unga. Ishlab olyapti, 6 mingga buni hisoblaganda 6,5 mingga. Mana shunga hisob. 40 million beribdi ustidan, so'mga hisoblaylik. 40 million bilan ish bitibdi mana do'stlar. 20 ni ustidan pul berib, Cobalt-ga almashtirib chiqib ketishdi. Daje uje o'tib ketdi shu odam ham suhbatni olaman dedim, ketib qoldi. Xo'p, aziz do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar akalarga. Ekranda ko'rib turgan raqamlarga hozir u mototsiklardan bir ko'rsatib o'tib ketaylik obunachilarimizga qiziqqanlarga. Xo'p, aka, Cobalt mexanika chiqish ehtimoli bormi? Bu haqda hali aniq ma'lumot yo'q. Nexiklarning mexanikasi, Nexiklarda. Yo'q. Faqat trading bo'yicha bor. Trading bo'yicha bor. Gentralarimiz narxi qancha bo'lyapti hozirgi kunda? 115 million gentralning narxi, avtomat karobkasi 138 million. Necha oyda kelyapti aka bu gentralar? Xo'p, shartnoma muddati martga beryapti. 3 oyda kelsa kerak. 3 oyda yetib kelyapti. Joyda yetib kelyapti. Shunaqa to'liq o'qiganlar olib ketishyapti. Gazligi chiqqani yo'q aka? Yo'q, gazligi chiqqani yo'q. Shartnoma yo'q. Lekin 2 oydan 3 oygacha chiqyapti mashinalarimiz, kutilayotgan mashinalarimiz. Shuna, nemeski mashinalarni 100 million bilan hal bo'ladi, bu 18 oyga qisqa bo'laveradi. Next 3 mana yangisigacha turibdi. Xo'p aka, bu nima deb yozilgan ekan? Muravi. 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 Xo'p, bular narx qanchadan endi aka? 35 million. Bu 35 millionligi. Nechta o'rni ko'taradi? 30 millionligi ekan. 30 million 750 000 so'm ekan, ha? Nechta o'rni ko'taradi bu aka? 2 tonnagacha ko'taraveradi. Xo'p. Buni 21 millionligi. Hozir to'xtang-da. Bu aka qancha rasxod qiladi benzin? Buni qancha rasxod qiladi benzin? 7 ta. 7 ta rasxod qiladi. Tushunarli. Ha, bunisichi? Buniki 5 ta. 5 ta rasxod qiladi, bu nechta tonna ko'taradi? 1,5 tonnagacha ko'taradi. 1,5 tonnagacha ko'taraveradi. 21 million. Bu 21 millionlik shiroq. Bunaga bortini cho'zdirib olib turib, bo'lmaydimi cho'zdirib olsak? Sal. Bo'laveradi. Moslashtirsa bo'laveradi. Qiziqqanlar bo'lsa, mana mototsikllar o'sha ajoyib ishlab chiqarilgan mashinalar. Mototsikllar degani. Tirichilik bo'lib endi bular, to'g'rimi? Bunisi 21 millionlik. 35 million. Bu eng kattasi. Mana shuni ko'rsataylik. Nechta? Xo'sh balon. Nechta tonnaga ko'taradi bu endi, aka? 3 tonnaga ko'taradi. 3 tonnagacha ko'taraveradi. Narx qancha buni? Bu 35 million so'm. 35 million so'm. Buni aka bir kredit qilib olsa bo'ladimi? Bank orqali olsa bo'laveradi. Bank orqali olsa bo'laveradi. Misol uchun Kapital Bank'siga bo'laveradimi? Bo'laveradi. Kapital Bank orqali ham chiqib ketsa bo'laveradi. Narigisi hali yonida 1 tonnalikdanida, 1,5 tonnalikdan. 35 million, bunisi 21 millionida. Narigisi 21 million, narigisi 30 millionlik. 3 xili bor ekanda, tushunarli. 3 xili bor ekan. Do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar, mana shu mana mototsikllardan tortib 3D bo'yicha mashinalarimizgacha turibdi. Mana tayyor avtosalonimiz, mana ko'rsatib o'tib ketay. Nima degan tekstilida? Narim tekstilmidi? Narim tekstil.
Narimtekis oldida. Narimtekis oldida joylashgan avtosalonimiz. Farg'ona shahar Ubulgaydan o'tganda metan Arman metan zapravkasining oldida joylashgan avtosalondan videomiz bo'ldi do'stlar. Kanalga yangi bo'lsalar albatta obuna bo'lib like bosishingizni sadoqat sizlarga yoqadigan video bo'ldi degan umiddaman. Avtosalondan yangiliklar eshitdik. Aka 12 haqida nima deyasiz? 12 xudo xolasa endi oyda oxiriga shartnoma beradigan beramiz deyilyapti-yu, hali aniq emas. Ya, mana shu oyda oxiridan shartnoma berilishi mumkin 12 xudo xolasa. 12 xudo shartnoma berilishi boshlanishi mumkin. Kutilyapti, kutilyapti. Narxlari haqida yangilik yo'q. 9000 dan 12 000 dollargacha bo'ladi deyapti. Zendran narxida. Zendran narxida bo'lishi mumkin. Endi 9000 dollar deganimiz 115 million 124 128. 3 xil paysa chiqadi, Onyx'larimiz. 3 xil paysa chiqadi. Uchinchisi lyukligi bo'ladi. Lyukligi avtomat karobka. Ha, do'stlar, Onyx haqida ham ma'lumotlar bilib olding, eshitib. Zendralar eshitdik, 3 oygacha bo'lyapti ekan. Nexus 3lar ham hali kutilyapti. Spark ham mexanikasi chiqish haqida ma'lumot yo'q. Faqat avtomat karobka. Faqat avtomati. Avtomatlar narxi qancha edi Sparkda? 94 538 000. 94 538 000 so'm. Shunarli. Amali bo'larimiz shu turbolar. 369 million. Premiere. Premiere. 414 million. Trekerlarga nima qilyapsizlar shartnoma? 240 million, 272 million. Treker ikkisi yangi. Shartnoma bor. Bor. Shartnoma unga bor. 2 oy muddatda keladi. Hozir qaysi mashinalar shartnoma bor? Shularni aytib o'tgandan keyin. Hozir Damascus'ga bor. Gentra'ga bor. Lexus 3'ga bor. Avtomat karobkalariga faqat. Keyin Trekker'ga bor, Trailblazer'ga bor. Bo'ldi, bo'ldi. Nexus 3'imiz avtomat narxi qancha edi? 109 000. 109 000. 109 millionga tushib kelsa bo'ladi. Bular ham 3 oygacha chiqyapti. 3 oyda chiqyapti. Tushunarli. Aziz do'stlar, aloqada qolaverasizlar, bemalol videoda qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Videomizni qo'llab-quvvatlab qo'yinglar.